Endi janob Rasuli Akram sallallohu alayhi vasallam merojdan tushaman desa, Hazrati 7-osmonda Ibrohim Halilulloh bizni millati boshi quchoqlab ko'rishib, nima bo'ldi bu yoq dedilar. Ya Ibrohim Halilulloh, Alloh taolo menni va ummatlarimga 50 mahal namozni farz qildi deganda, yo. Hozir fursat g'animat. Ey Allohning habibi, har qancha duoyingiz, erkaligingiz ketaveradi. Qayting Allohga, yig'lang, sajda qiling, kamaytirsin. Men bilaman, odamlar dunyoparast, haligi ana qilib juda behuda umrini o'tkazib yuboradi. Bular 50 mahal nima deyapsiz, ular unaqaga unamaydi. Deganlarda qaytdilar. Alloh taologa sajda qildilar. O'sha maqom olida. Alloh taolo aytdi: "Ey habibim, 15 mahaldan kechdim, 35." Chiqdilar. Ha, yo, 35 ham ko'plik qiladi. Qayting. Ming hijolat bilan borib sajda qilaverdilar. Allohga yalinverdilar. Yana 15 rakat mahalni kechib yubordi. 20 qoldi. Chiqqanlarda sevinib, "Voy, odam ham shunday sodda bo'ladimi? Bunaqa 20 mahal namoz o'qolmaydi. Men bilaman, o'zim payg'ambar bo'lganman. Bu odamlar hech bunaqa emas u. Hozir maqomdan tushib ketmasingizdan oldin ularga rahm shafqat qiling, yalining." Yana hijolat tortib borib sajda qilib yig'laverdi. Ey Tangrim, o'zing kechirgin. Ey Parvardigor Alloh, men beadabni kechirgin deganda, ey mani habibim, o'rningdan tur dedi Alloh. Ha, bu insoniyatlar mani mulkim-ku, buni bironta zot yarata olmaydi. Ota-ona tilni ham yemaydi. Agar Alloh nutfa solmasa, urug'ini solmasa, biz u chaqaloqni bir tukini ham yarata olmaymiz. U mulk mani mulkim deyapti. Mani san'atim, hali sen mani mulkim ustida shunaqa hijolat bo'lyapsan. Mani rahmatlarim bo'lsin senga. Sen hijolat topma. Yana 15 dan kech yubordim. 5 vaqt qoldi. Ammo shu hijolat bo'lganingga, ummatim deb shunaqa, ya'ni iztirob chekkaningga mani va'dam o'sha 5 mahal o'qigan namozi 50 mahal bo'lib yoziladi nomoyi amal. Ya'ni bir yaxshilikka 10 yaxshilik yozaman, bir yomonlikka bir yomon. Muborak bo'lsin.